Transformer abzor qilib bering deganligi. Transformer modeli xosligi chutki qilib abzor qilib beraman. 90 cm bo'ladi. Yoqasi xolisli shanel, xolisli stoki bo'ladi. Xo'p, mana bu shanel varianti, mana bu stoki varianti. İkilesi hem kudur arayın. Bittersi belu alıyken var, belu asızken var. Bu üç etap geçiledi. Üç etap duyanda hem nimçi buladı, hem tegi geçiledi, hem bana tegi geçiledi. Kurokken bu şeyde. Ha bunda fakat yine kolu pastan geçiledi. İyi tegi geçiledi. Kurokken bu şeyde. Bundan kudur arayın var, iyi belu asızlıyken var, iyi karıştırmışken var, kapüçünyosu var. Buna bakma Chanel transformer duyan, kolu geçiledi, iyi tegi geçiledi. Buna kadar aldın kemelsiydi, hazır yeni Chanel bopki vattı. Cüzden kopçuk hala geldin çün. Mexi xudo xolisa import mex ko'rishingiz mumkin mexini. Kashtasi juda ham yaxshi. Xo'p, undan keyin bundagi karamel ranglari ham bor. Buni ham tegi qo'li yechiladi. Narxini 20% dan kam qilib bering xudo xolisa skidkasini 20% dan skidka qilib beramiz ularni. Hozir paytda 20% dan skidkasi bor. Undan keyin mana qarangi ham bor. Mana buni ham qo'li tegi yechiladi. Hamma ranglarni ko'rsating deganingiz uchun ko'rsatyapman. Xo'p. Karishniy rangi, tozani kirashni karishniy rangi mana. Razmerlar hammasidan bor, pochka buzilmagan. Qo'li ishladi, tegi ishladi. Tovarlar yangi, kashfasi juda ham yaxshi. Ofitsialni garantiya bilan beramiz. Xo'p, bu ham 20% skidka. I areq rangi, bu ham 20% skidka qilib beradi. Tegi qo'li ishladi mana. Ko'rishingiz mumkin. Tovar bitta ko'rib olinglar. Ishlab tursin, i skidkasi ham ishlab tursin. Kelganingizda mana shu yerda qo'lda mana narxlar yozilgan. Shundan narxini shu kompyuterdan olib berishadi. 20% skidka qilib berishadi. Xo'p, bu sobul ochrang. Juda ham rangi chiroyli narsa. Xudo xolisa, bu rangdan bu yil ham xudo xolisa moda bo'lgan bo'lyapti. Bu oldingi yil ham moda bo'lgan bo'lsa-da, qora. Qoraga keladigan bo'lsa, qorani har xili bor. Arzoni ham bor, qimmati ham bor. Arzonini 10% skidka, qimmatini 20% skidka qilib beramiz. Chunki arzonni o'zi arzon narx qo'yib qo'yganmiz. Sifatidan ham ko'rib olsangiz bo'ladi o'zi. Mana. Ikki xil narsa. Ikki xil narx. Xullas qorasi ham bor. 3-chi qavatimizda oq transformer ham bor. Transformer ranglari g'idetda 8 ta yoki 9 ta. Bugun xudo xolisa sizlarga transformer abzorni qilib bergan bo'ldim qisqacha. Keyingi modellarimizdan abzorni xudo xolisa yana qilib berishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga yozinglar, qaysi modellar abzorni sizlarga ko'proq kerak. Qaysi rangdan kerak, necha yoshga kerak. Sog' bo'lasizlar. Like bosasizlar, bitta sovg'a mendan.